Men Hasan domlani oldiga bundan 3 kun avval ertalab soat 8 da bordim. Bugun 7-chi juma. 7-chi, 4-chi kuni. 4-chi da bordingiz. 4-chi dekabr kuni. 4-chi kuni. 4-chi dekabr kuni bordim. Borsam 300 ga yaqin mashina 1 km beriga mashinamizni qo'ydik. Kirish iloji bo'lmadi. Nima maqsadda bordingiz? 1 soat bemor sifatida bordingizmi yoki men tabobat O'zbekiston tabobat akademiyasida faoliyat ko'rsataman. Shu tabib bormi yo'qmi? Unisi bunisi telefon qilib, sizlarda shunaqa tabib bormi? Sizlarda a'zolar ekan. Qanaqa tabibni so'raganiga rahbardan so'ragan holda uni bir ko'rgani bordim. Qanaqa tabib ekan deb. Ha, bordim. Bir soat 8 da yetib bordingiz. 8 da bordim. Soat 10 da yetib bordim uni oldiga. Sabab u kishim ajoyib. U tabibni tabiblik nomiga davom tushirib uni tabiban deya olmayman. Tilanchi desam ko'proq tilanchiga o'xshaydi. Sabab minglab odamlar to'yxonani navestlarini olib ko'rgan yerda ayol, erkak aravada navestda yurolmaydiganlar mashinada qator 200 ta odamlar turibdi. Shularni ustida bir kiyimni kiyib olib katta telexonantil bilan birga qo'liga pul ushlaganlarni kelib o'zi pulini olyapti. Tabib ham shunaqa bo'ladimi? Kelib pulini olyapti. Men keyin men ham keldim. Men ham bir ko'rib qo'yasizmi dedim. Abduqodir aka, demak, siz tabibni oldiga 7 kun ishcha 2 soat navbatda turdingiz, ha? Ha. 2 soat navbatda turdingiz va o'nlardan navbat keldi. Keldi. Tabibni qarshisida paydo bo'ldingiz. Undan keyin ha, keyin keyin biz bir rasmga olaylik desak 2-3 ta telexona aytilib suratga olish mumkin emas, u bu deb kameralarimizni fotoapparatlarimizni olib qo'ydi. Biz yangimiz, tushundiringlar nima qilish kerak desam, mana odamlarni ko'ryapsizmi dedi. Ha, ko'ryapman. Pul ishlayapti 1000 so'mdan dedim. Siz yangi bo'lsangiz 5000 so'm ishlaying qo'lingizga dedi. Keyin 5000 so'm ishlasam, bu yerda 5000 so'm ishlagan bir 100 ga yaqin odam turgan ekan, o'shalarni oldiga o'tib turdim. Sizlarni keyin ko'radi, odamlar 1000 so'mliklarni pulini yig'ib chiqadi dedi. Keyin men ataylab ergashib yana bir soat tabib tarqasidan ergashib yurdim. Bir soat davomida odamlardan 1000 so'mdan pul yig'ib chiqdi o'zi yurib, cho'ntak karmal hamma qo'nnilarga to'ldirdi. Keyin oxiri biz sabrimiz chimay abid bo'lib qolyapti. Qora aka, biz uzoqdan kelavdik, Xorazmdan keldik ataylab sizni eshitib, siz tabib ekansiz, bizni bir ko'rib qo'yasizmi desam, hali parolni 5000 so'm ishlab olishim kerak ekan, qo'limdagi pulni ko'rdida kutib turing dedi. Odamlarni oldiga borib yana kutib turgandim. Shu 12 larga yaqin navbat kelib pulni oldida 1, 2, 3 sekund shunday ko'rib, boshingizda falon narsa bor, belingizda piston narsa bor, falon piston, men unga aytib turibman, men afg'onchiman, oyog'im og'riyapti deb aytib turibman. U yana boshingizda nima bor dedi? Boshingizda o'sma bor dedi. Boshingizda o'sma bor dedi, belingizda grijangiz bor dedi, oyog'ingiz chataq dedi. O'zim aytib turibman, oyog'imda o'q yeganman, afg'onchiman, asabim chataq deb turibman. Asab to'g'risida umuman gapirmadi dedida, keyin bir 2 minut, 1.5 minut bir duo o'qidi, tushunib bo'lmayman. Keyin shunday qildida pulni oldi, ketay turadi, to'xtatdim. Hali 1 minut ham gapirmadingiz qora aka, meni dardimni gapirmaysizmi? Men qanday davolanaman desam, atrofida yurgan 4-5 telexonatorlar bor ekan, ular keyin ichkariga kirasiz, falondaqa pistondaqa asal yeysiz, bodom chaqasiz, yana bir narsalar dam bo'lar. Umuman tushunmadim gapini. Tushunmasdan yana 1 soat yurdim, soat 5 bo'lyapti. Keyin kelib, qora aka, men sizga umid qilib Xorazmdan keldim sizni oldingizga. Sharxonda 1 kun qolib ketdim, ko'chada qolib ketdim, yana 4 ta bemorim bor. Qanaqa bo'ladi bu? Sizni tabib deb eshitib keldik. YouTube'larga hamma yerda chiqib ketgan ekansiz desam, 2:30 da keling dedi. Nima qilasam, duo o'qiyman dedi. Keyin ichkariga kirdim, bir narsa qilib. Ichkariga kirsam, bir binoning ichida bir 2 tonnaga yaqin asal turibdi. 20 ta bochkada. Nima qilaman dedim. Desam, shu asaldan olasiz 1 kilo, pista olasiz 1/2 kilo, kelasiz menga dedi. Endi men asalni oldim. Asal emas. Bir shakarni ersangiz qiyom bo'ladi, shunaqa asalni hidi ham yo'q. Oldim suyuq, sovuq havo. Asal suyuqda qatib qolish kerak, oqib ketyapti. Keyin pista oldim, 30 000 so'mga 1/2 kilo pista. Pistalar ham ichini qurt bosib ketgan. Keyin endi nima qilaman desam, aytdi instruksiyamiz bor, 4 ta instruksiyamiz, 1-chi instruksiya sizga kerakli dedi. Keyin 1-chi instruksiyani kirib ko'rdim. Ko'rsam
Yer tarafta 11 ta pisteysiz, asal suykaz, belingizga asal yatasiz, uydu, buydu. Qisqasi meni u 2 oy davomida davolanmasangiz o'lasiz dedi. Uni orqasida shu 1 soat yurganim davomida bir mendan tashqari bir 100 ga yaqin odamda bosh miyangizda o'sma bor, belingizda giriya bor, oyog'ingiz ketgan, prostataingiz katta bo'lib ketgan. Ayollarda prostata nima qiladi? Ayollarda bachadon bo'ladi, ayollarda ham prostataingiz bo'lib ketgan deb 1 sekundga 2 sekund, 1-2. Shular gapirayotib pildirib olib, qo'lidan pulni olib ketyapti. Parol pulni ushlab turish kerak ekan qo'lida. Pulni ushlamasa gapirmaydi ekan. Orqasida 4 ta telefonli tili, ular o'zbekman, tojiklar yuribdi. Endi Tojikistonni, Rossiyani, Qozog'istonni mashinalar, O'zbekistondan tashqari 100 ga yaqin mashinalar o'sha yerda turibdi. Xo'p. Shu keyin men uni tabib deb tabiblarni nomiga dog' tushirishni xohlamayman. Tabib emas u. Bu tilanchi desam, sal tuzukroq bo'ladi. Tilanchi duo qilib oladi. U ushlab turgan pulingizni o'zi olib ketadi. Uni tilanchi ham deb bo'lmaydi. Nima deyishga hayronman. Odamlar hayronman. 10 kunlab, 15 kunlab meni 2 oy qatnay istaydi. 2 oyga 1000 so'mdan beraversam, ertalab 1000 so'm, hafta 1000 so'm. 60 ming, 120 ming pulim ketadi. Ya'ni u yerda oziq-ovqat noqonuniy sotyapti. Hali pishirib chiqqan uyda ovqatlari bechalarning ovqati yo'q endi. Ovqat yedi, narada qaynagan suvni kuyib sho'rva qilib qo'yib, jicha go'sht hisob qilib, jicha yarimta kartishka solib sho'rva sotyapti. Nonlar endi qo'yaveras. Ahvol o'ta nosoz. Chamamda meni fikrimcha, chamamda bu birovni asalini yoki birovni pistasini sotish uchun shunaqa qo'ylab asal yeysan, asal yukasan, pista yeysan deyapti shekilli. U asal asal ham bas-da. Xohlagan odam borib yeb ko'rsin. Zora bir tarkibida 20% asal bo'lsa, 9 kilo, 10 kilo shakarni eritsangiz, 9 kilo qiyom chiqadi. Yarim kilo asalni qo'shib qo'ysangiz, asalarni o'rnini solib qo'ysangiz, bu asalarni deb asalni hidi kelyapti, sotishaveradi. Asalni kelyapti, 40 ming so'mdan sotyapti, shakarni kelyapti, 4 ming so'm. O'ylang, 10 kilogada shu. Qaytib keldim, soat 4 bo'ldi soat. Shungacha 4 bo'ldi. Men yarim soat, bir kunda 2 marta, 3 marta yosinda o'qiydigan, yosinda ham to'liq o'qimaydi. Yana yozib qo'yibdi. Men payg'ambarlar avlodidan debdi. Xudo saqlasin, payg'ambarlar avlodidan shu vaqtgacha tilanchi chiqmagan. O'zi yurib, aylanib yurib odamlarni qo'ldan pul olyapti. Bir yarim soat orqasidan yurdim, qayerga yurayman? Kimga bo'lsa pul ushlab turganda 1000 so'mlarni olyapti. 5000 so'mda o'chirsa turib, o'chirsa turib o'tib ketyapti. Videoga o'g'izmadi, kameraga o'g'izmadi, o'zimiz olib beramiz dedi. Diskini olaman desak, diskini 10 ming so'm dedi, topolmadik diskini. Shunaqa qilib qaytib keldik. Siz Tabobat akademiyasini vakili sifatida bordingiz-a u domlani oldiga? Ha, o'sha Hasan tabibni oldiga Tabobat akademiyasini vakili sifatida, O'zbekiston Tabobat akademiyasini vakili sifatida bu tabibmi, tabib emasmi shuni bilgani bordim. Bu Qasidaxon qorimikan, tabibmikan? Sabab bizni yaqinda yig'ilishimiz bo'lardi. Agar tabib bo'lsa, men shu yig'ilishga taklif qilmoqchi bo'lib bordim. Sabab mendan telefonimda har kuni yuzlab odamlar telefon qo'yadi. Sabab akademiyaning a'zosi bo'lib ishlaganim uchun shunaqa tabib bor ekan, qanaqa tabib? Yaxshimi yomonmi? Biz akademiyaning a'zosimi yo'qmi? Yo'q, bizga a'zo emas. A'zo qilsangiz bo'lmaydimi? Shuncha odami bor, uncha odami bor. Oxiri nolaj borib kelib bir ko'raychi, qancha odami bor desam, haqiqatda 800 ming odam borgan. Bitta to'yxonada 400 odam tushsa, u yerda odamlar tikka turdi, 600 ta odam to'yxonaning ichida. To'yxonaning navesining ichida. Hisob suli yo'q. Uning ichida eski to'shaklarni solib qo'ygan bechoralar yotibdi. Bir pidnaylik qizdan so'rasam, 5 kun oldi kelganimda deydi. Mana shu yerda yotaman deydi. Kvartiradagi dedi, 10 ming so'mdan turar ekan. Qo'shnilari bir 20 ga yaqin qo'shilsa, 10 ta 15 tadan bitta odam qo'yapti. 10 ming so'mdan pulini olib. Shahar shahar go'rgazni yonidagi ichida. Uni taxta bozor deydiki hammasi. Qanday xulosa bilan keldingiz endi? Tabobat akademiyasi rahbariyatiga qanday xulosa berdingiz? Yo'q, bu men uni tabib deyolmayman. Uni tabib desam, tabibdan nomiga dog' tushib qoladi. U tabiblikka yaramaydi. Qasidaxon deysam, qasidaxonlar o'z o'qiydi o'tirib olib, odamlar pulini o'zlashib ketadi. U aylanib yurib, u odamlarni qo'lidan pul olyapti cho'zi. Men o'sha qo'llaridan chuzib pul olayotganlarni ham bir ikkita suratga oldim. Suratga olmaydi, kameramda olib qo'yaman dedi. O'zimiz suratga beramiz dedi. U nima deyishga hayronman. Yana shajarasiga 1968-yil 23-iyulda tug'ilgan Hasan tabib payg'ambarlar avlodidan, shajarasi payg'ambarlar avlodiga borib taqaladi deb qo'yibdi. U payg'ambarimizni bu yerda ayvosti qilyapti. Yo u duoni bilmasa, yo oraqa bilmasa, yo boshda doppi yo futbol kelis, sport meynadi, futbolkasini nimasi qalpog'ini kiyib olibdi. Yo kiyimiga o'tmaymiz. Bo'pti, kiyimiga o'tmaymiz. Endi domla. Hop. Tabobat akademiyasi tabiblarga litsenziya beradi-a? Qonun bo'yicha.
Litsenziya. Tabobat akademiyasi tabiblarni ro'yxatga oladi, sog'liqni saqlash vazirligi litsenziya beradi. Sog'liqni saqlash qo'ydi. Sog'liqni saqlash vazirligi beradimi? Ha, hurmatli yurtboshimiz 1918 yilda 12 oktyabrda tabobat to'g'risida qaror chiqardi. Shu qarorga binoan bir oy yig'ilishlar bo'lib o'tib, biz ro'yxatga olgan tabiblarni imtihon qilib, sog'liqni saqlash vazirligi litsenziya beradi. Biz ro'yxatga olamiz. Biz minglab tabiblarni ichidan soza pokizasini, tabobatga qiziqqan haqiqiy fidoyilarni biz olamiz. Bular ularni biz ro'yxatga olib, ro'yxatga olgan olamasini beramiz. Domla, litsenziyasiz faoliyat yuritgan shu Hasan tabibga o'xshaganlarga qanday jazo belgilangan qonunda? Endi O'zbekiston qonunlari tabiblarni jamg'arib oladigan qonun chiqqan yo'q. Endi bu tovlamachilik desangiz, tovlamachilik, mashina, o'rtachaga mashina. Endi men bilmayman, endi qonunshunos emasman, o'ylanib turibman, bu ko'p deydi qarg'ishiga bu duchor bo'ladi. Tushundim. Bu masalani alohida o'rganamiz ekan.